Assalomu alaykum, do'stlar. Mana sizlarga ko'rsatamiz Mimba sorti. Mana, xudo xohlasa, kalibrlarini ham ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa. Ko'rishlaring mumkin. Kalibri ham nihoyatda yirik. 1% chimcha qo'shma bo'pti. Kech zonada bu. Salqinroq zonadaligiga. Buni kimga ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa, kuz mavsumiga bor, zakaz olishni boshladik. Sorti Mimba. Nomerlarimiz 91lik 043 57 53 raqamiga bog'lanaverasiz.